Qizlar, bilasizlarmi? Ko'p ayollarning eri nimaga yurib ketadi? Chunki to'ydan keyin xotinlar o'ziga qaramay qo'yadi. Tashlavoradi o'zini. Нормальный духи sepmaydi, sochini yuvmaydi, allambalo jinnicha kiyimlarni kiyib yurib, mamlakasiga ro'mol boylab yuradi. Ужас bu, ужас, qizlar. И потом, man xudo xolasa erga tekkanimdan keyin Istanbulda yashayman. Erim bilan ikkalamiz mazza qilib yashaymiz. Man erga tegsam, bolalarimga brendli kiyimlarni asal qilib kiygizib qo'yaman. Keyin bilasizlarmi, erga tekkanlar doim bolam, bolam deb hech qayerga bormaydi ham, eridan pul olmaydi. Menga erim pul ishlatadi. Отдельно yashaymiz. Har kuni uni shag'am bilan kutib olaman. O'zimga qarayman. Asal oyiga Maldivga boramiz. Eng boy yigit yaman. Har kuni gullar sovg'a qiladi. Romantik kechalar bo'ladi. O'zinglar yaxshimisizlar? Allohga shukur, hammasi zo'r. O'zinglardachi? Voy, yaxshi, yaxshi. Hammasi joyida. Xudoga shukur, ha. Voy, hayotim zo'r. Ah! Aldash jonimga tegdi. Sochimni yuvolmaganimda ro'mol boylab yuribman. Sochimni yuvishga ham vaqt topolmayapman. Egnimdan yog' hidi kelyapti. To'yimdan keyin Istanbulda yashaymiz deb o'ylagandim. Besh kappada turibman. Mana to'g'risini aytsam, brendli kiyimlar kiygizaman bolalarimga deb niyat qilardim. Qayoqda? Jiyanlarimni kiyimlarini kiygizaman. Qimmat bahoga olaman, u birpasda kichkina bo'lib qoladi deyman-da. Ro'zg'orga har na deb xo'jayinimga yordam qilaman. Endi xayol boshqa, hayot boshqa ekan. Ayolmizda sabr qilamiz. Qanaqa romantika? 20 kishi bilan romantika bo'ladimi? Ertalabdan kechgacha idishlar bilan romantika qilaman. Erimni zo'rg'a kutganimga shukur. Gul. Gul? Ye, 6 oyda bir supurgi olib bersa ham roziman. Onam uchun oxirgi marta to'yimda ko'ruvdim. Maldiv orollarichi? Maldiv? Tumani Maldiv. Hammasi uylanguncha ekan. Ketishim kerak. Oyjonni baliqlarga ovqat berishim kerak bo'pti. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'ling.